been trying to call. I've been on my own for long enough. Maybe you can show me how to love. Maybe I'm going through a drought. You don't even have to do too much. You can tell me always just a touch, baby. I look around and see the city cold and empty. No one's around to judge me. I can see clearly when you're gone. Oh, oh. Now said, ooh, I'm blinded by the lights. No, I can't sleep in till I feel your touch. Now said, ooh, I'm drowning in the night. Oh, when I'm like this, you're the one I trust. I'm running out of time, 'cause I can see the sun light up the sky. So I hit the road and overdrive, baby. I look around and see the city cold and empty. No one's around to judge me. I can see clearly when you're gone. Oh, now said, ooh, by the lights. No, I can't sleep in till I feel your touch. Now said, ooh, I'm drowning in the night. Oh, when I'm like this, you're the one I trust. Now said, ooh, I'm blinded by the lights. No, I can't sleep in till I feel your touch. Chiroyli guldiroz qarsaklaringiz bilan, san'atkorlar soz bilan bugungi baxt visol kechamizning qiroli va qirolichalar bo'lgan kelin kuyovlarimizni to'y davramizga taklif etib qolamiz. Marhamat. Güzel sanatkarlar sadosi bilan, shu uyning muhabbat vafosi bilan qadam qo'ygan uying gullarga to'lsin. Kelinchak oq libos muborak bo'lsin. Baxtli xonadonga qo'yibsan qadam. Bosgan qadamlaring muborak bo'lsin. Yoningda turibdi alpomish yigit, kuyov to'ra kelin muborak bo'lsin. Boshingizni baxt egibdi, g'am egmasin. Biringiz kuyov, biringiz kelin ko'z tegmasin. Yarashibdi bo'ylaringizga bo'ylaringiz. Qutlug' bo'lsin bu kun yoshlar, baxt visol to'ylaringiz. Azizlar, bugungi baxt visol kechamizni o'zbekona urf-odatimiz bo'lgan kelin salomlari bilan boshlaymiz. Joy namozi qo'lida, Makka tillo yo'lida. Kelin salom, assalom, bobojonlarimiz uchun, momajonlarimiz uchun kelindan salom. Qaynonasi to'y bergan, qaynonasi to'y qo'ygan. Kelin salom, assalom, qaynotajonimiz uchun o'g'il kerilgan, sevqilari berilgan, bozornomazor yegilgan, kelinga sarpo qildirgan. Kelin akalarimiz boshimizga omon bo'ling, sog' bo'ling deymiz. Chayakda choyning shammasi, aylansin hammasi. Kelin salom, assalom, ammajonlarimiz uchun kelindan salom. Yuzlarida qori bor, lablarida bori bor. Kelin salom, assalom, xolajonlarimiz uchun kelindan salom. To'yni boshlash sizdan degani, xarajati o'zdan degani. Kelin salom, assalom, qaynog'ajonlar uchun kelindan salom. Sanduqlar yarashgan, to'y kamiga qarashgan. Kelin salom, assalom, xolajonlar uchun kelindan salom. Uzun ko'ylak kiyganlar, yig'ilib xizmat qilganlar. Kelin salom, assalom, shunaqa qizlarimiz uchun, kelinlarimiz uchun kelinlar salom. Bilam bilam bilaman, bilam yesa bilaman, bilam to'ylar qilganda yugurib xizmat qiladi. Ko'rganimizning bo'lajonlari uchun hikmatli salom bo'lsin. Qasdimishimlar yarashgan, to'yda qizlar talashgan. Kelin salom, assalom, kuyov jo'ralarimiz uchun kelindan salom. Balandlikni oshnasi, kuyov jo'raning jon oshnasi. Kelin salom, assalom, kuyov jo'ramizning oshnajonlari uchun kelindan salom. Sog' bo'linglar do'stlari, do'stligingiz abadiy bo'lsin deymiz. Balandlikning jonidan, kelin poshsha nomidan, yigitlarning ardori, kelinoyimizning xaridori. Kelin salom, Bezatilgan dasturxonlarga o'tkazamiz. Nodirlari, ulug' ishga qodirlari, musofir yurtda yurib, xizmat qilib yurganlari, dollar terib yurganlari, xizmatkorlar assalom, ijodkorlar assalom, san'atkorlar assalom. Shunday go'zal to'yni boshlagan otajonlar, onajonlar assalom deymiz. Assalomu alaykum qalbi qaynoq otaxonlari. Assalomu alaykum mehri daryo onaxonlari. Assalomu alaykum uzoq yo'lni yaqin qilib kelgan barcha aziz mehmon va mezbonjonlar. Xush kelibsizlar bugun Do'stmurodovlar hamda Qulmo'minovlar xonadonining to'y dasturxoniga deymiz. Barchalaringizning oyoqlaringizga hasonatlar deymiz. Azizlar, bugungi baxt visol kechamizni boshlab berish uchun, ochib berish uchun so'z navbatini, tabrik navbatini kuyovtiramizning tog'ajonisi Azzam tog'asiga so'z beramiz. Keling Azzam tog'asi, to'yimizni chiroyli qilib ochib berishingizni iltimos qilamiz. Dasturxonning ko'rki shirin nonlar bilan, hayot go'zali, shunday shirin damlar bilan ertayu kech umrimizga umr qo'shar. To'yning fayzi To'yning ko'rki sizday tog'ajonlar bilan deb so'z navbatini Azzam tog'asiga beramiz. Marhamat. Rahmat so'z berganingiz uchun. Mikrofonni ishladim, shirin so'zdan boshladim. Shirin so'zlar topolmay assalomdan boshladim. Assalomu alaykum uzoq va yaqindan kelgan aziz mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun oqshom Do'stmurodovlar xonadonida katta tantana to'y. Bu to'yning sababkori bo'layotgan jiyanim Behruzjon, uning umrlik yon yo'ldoshlari Aziza kelinimizning visol oqshomida o'tirar ekanmiz. Men bu ikkala yoshga avvalan uzoq umr, baxt, saodat, kelgusi ishlarida katta-katta ulkan zafarlar tilayman. Shu nasib bo'lsa to'yimizni ham sog'-omon o'tkazib, to'yimizni ham ochiq deb e'lon qilamiz. Sog' bo'ling tog'ajonisi, sizga ham uzoq umr, salomat tilaymiz. Ilohim boshingiz to'ydan chiqmasin deb tilak tilab qolamiz. Aziz kelin-kuyovlar, men ham sizlarga tilayman olam olam baxt, to'rtta farzand naqd, malikaning baxtini, shahzodaning taxtini, tukanmas boylikni, 1000 dollar oylikni, uchastkaning dadasini, mashinaning modasini, bilagi bo'yinlaringiz tillalarga, harmoningiz g'allalarga, xonadonlaringiz farzandlarga to'lsin deymiz. Sizlarning labingizdan kulgu, yuzingizdan tabassum, chehrangizdan esa sevgi hech qachon arimasin degan umiddamiz. Umringiz asaldek uzoq bo'lsin-u, hayotingiz esa asal kabi shirin bo'lishiga tilakdoshmiz. Bu kuni baxt to'yingni tutibsan ukam, tavallud ayyoming muborak bo'lsin. Senga gul tutadi do'stu yorlaring, bag'ring quvonchlarga, nurlarga to'lsin. Qar ochilgan bog'da guling so'lmasin, gulzoringda bulbul sesi tinmasin. Visol kechasiga yetibsan ukam, tilagim shu senga malol kelmasin. Aziz kelin-kuyovlar, yana bir bora sizlarga baxt tilaymiz. Marhamat, sizlarni o'tirishlaringizga ruxsat beramiz. Sizlarning chachigina farzandlari bo'lgan Behruzjonning bir boshilik qilar ekan, albatta to'y egalariga to'ylar, kelinlar muborak bo'lsin deymiz. Yana shunday go'zal oilalardan biri bo'lgan Qulmo'minovlar oilasida Baxtiyor akamiz hamda Ro'zigul opalarimiz o'zlarining chachagina qizaloqlari bo'lgan Azizaxonni baxtli xonadonlariga kuzatib qo'yar ekan, albatta bu to'y egalariga ham to'ylar, kuyovlar muborak bo'lsin deymiz. Barcha to'yga kelgan aziz mehmonu mezbonjonlar, xush kelibsizlar. Oldingizga qo'yilgan noz ne'matlardan yeb ichib o'tirib, bugungi baxt visol kechamizning sababkorlarining, to'y egalarining cheksiz quvonchiga sherik bo'lgaysizlar degan umiddamiz. Barchalaringizga xush kayfiyat onlarini, yoqimli ishtahalar tilab qolamiz azizlar. Azizlari, chin qo'shiq har doim yuraklardan qaynab chiqqan sado bo'lgay. Chin qo'shiq dilni diliga bog'lagan, ezgulikka chorlagan. Chin qo'shiq har doim qorong'u kechalarimizni yorug' qilgan. Shunday ekan endi navbatni chin qo'shiq shaydolarimizga, Kuytantoq elimizning bulbulgiya san'atkorlari, Istanbul yurtimizda ham elimiz ardog'ida bo'lib, elimiz xalqimiz oldida labbay deb xizmat qilib kelayotgan qo'shiqchi ukajonimiz Shozamonjon Ochilov hamda Olya xonim Panjiyeva bugun sizning xizmatingizda. Yana shunday sizlarni go'zal qilib tasvirga olib turgan Madin Media studiyasi operator ukamiz Mahmudjon Bozorov hamda men Barna opangiz bugun sizning xizmatingizda azizlar. Qiz degani shunday go'zal oy bo'ladi. Yigitlarimiz dollar terib boy bo'ladi. Dasturxonlar ochilib olinsa qadah, Turkmaniston to'ylari ajoyib ham zo'r bo'ladi. Dabdabali to'ylarda nur bo'ladi. Kuyovtura kelinchakka jur bo'ladi. Shahzamonjon qo'shiq aytsa o'ynayvering. Mog'donining to'ylari ajoyib ham zo'r bo'ladi. Zarafshon bo'lib jo'shib, qo'shiq aytgin Shahzamonjon, ilhomiga ilhom qo'shib, jo'shib, jo'shib aytgin Shahzamonjon deb so'z navbatini xush ovoz san'atkorlarimizga beramiz. Marhamat. Yuraklarım dinle, dünya varım, sevgili yarım. Oğuşat gözlerimde kan var, bilmedim yüreğimde kim var. Demezsem dilimde dilim var, ana senden başka kimim var. kim var? Kim var? Hayırlı olsun. Allah mübarek eylesin. Karısı diğer bekarların başına inşallah. Ben halasıyım. Damadın halası. Halası. Sekinden herhalde. Hoş geldin. Hoş geldin. Gelecektim o diye şaşırdım abi. Çok teşekkür ederim. Allah bereket versin. Çok güzel bir düğün yaptınız. Güzel. Yangalarim uchun Xorazmda qo'shnilar uchun qilamiz. Qani. Qo'shdi. Qo'shiqlar birgalikda. Seni yumşaq tənəndən, seni doğğan əmindən. Qabarmasanı, mən sənə nə biləm. Qara qaşlı cınarım, uzun saçlı cınarım. Adamların arasında qara qoyğanın yaman. Seni sözlərin yalan, məni aklını alır. Gel gel yanıma, yaşlarında alayım ara. Qara qaşlı cınarım, uzun saçlı cınarım. Adamların arasında qara qoyğanın yaman. Seni sözlərin yalan, məni aklını alır. Gel gel yanıma, yaşlarında alayım ara. Seni hilelerinden, seni cilvelerinden, kara kaş kapakından, uzun uzun saçından. Seni hilelerinden, seni cilvelerinden, kara kaş kapakından, uzun saçından. Kara kaşlı cınarım, uzun saçlı cınarım. Adamların arasında kara koyganın yaman. Seni sözlerin yalan, beni aklını alır. Gel gel yanıma, yaşlarında alayım ara. Kara kaşlı cınarım, uzun saçlı cınarım. Adamların arasında kara koyganın yaman. Seni sözlerin yalan, beni aklını alır. Gel gel yanıma, yaşlarında alayım ara. Kara kaşlı cınarım, uzun saçlı cınarım. Adamların arasında kara koyganın yaman. Seni sözlerin yalan, beni aklımı alır. Gel gel yanıma, yaşlarında alayım ara. Kara kaşlı cınarım, uzun saçlı cınarım. Adamların arasında kara koyganın yaman. Seni sözlerin yalan, beni aklımı alır. Gel gel yanıma, yaşlarında alayım ara. Ay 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 ay, девушка, скажи, где твоя подружка? Я столько лет искал тебя, давай выходи за меня. Ay maşallah, canım canım. Yaxshilik qo'rqochlar. Achilgani qado qilamiz mehmonlarimiz uchun. We'll be right back. Birinchilarimiz, sog' san'atkorlar, o'rtada o'ynagan yigit qizlar, barchalaringizning oyoqlaringizga sog'liq tilab qolamiz. Sevgingiz yuraklarda yagona bo'lsin. Yurish turishingiz mardona bo'lsin. Sizni kelin qilgan har qanday ona dunyoda eng baxtli qaynona bo'lsin. Ko'ngillar chiroyi charaqlab tursin. Oila iqboli yaraqlab tursin. Bor tovoq kel tovoq o'rtada sinmay, qido qidag'ayjonlari doimo bir-birlarini so'roqlab tursin. Aziz to'yga kelgan barcha mehmon va mezbonjonlari, yana bir bora xush kelibsizlar deymiz. Aziz kelin-kuyovlar, bugun sizning baxt visol kechangizga san'atkorlar o'zining sho'x-sho'x dilrabo qo'shiqlari bilan to'yga kelgan barcha aziz mehmon va mezbonjonlar esa shirin shakar so'zlari, dasta-dasta gullari, sovg'ayu salomlari bilan kelganlar. Endi esa so'z navbatini tabrik so'ziga beramiz. Bugun kelin-kuyovlarimizni tabriklash uchun so'z navbatini, tabrik navbatini kelinoyimizning jajigina jiyanchasi Oylar jiyaniga beramiz. Kelin Oylar qizimiz, so'z navbati, tabrik navbati Oylar jiyaniga. Marhamat. Bir demet çiçek verip baktın gözüme. Dedi ki hatıra olsun bunu al. Beni kendime kaybettim. Ne dedim bana? Verdiğin çiçek miydi veya rüya? Bana ne gerekir bu yalnız kalış? Sensiz alamam asla ben nefes. Ölümden ağırdır senden ayrılış. Daracık kalbimde koca dünya kafes. Barakalla, sog' bo'lingizlar. Azizlar san'atkorlar, so'z bilan Oylar jiyani nomida tayyorlangan sovg'alarni topshirib qo'yamiz. Marhamat. Kelinchaklarimiz yetsinlar momo yoshiga, qizaloqlarimiz o'sib kelinchak bo'lsin. Ilohim baxt o'psin peshonangizdan, baxt doim atlab o'tsin ostonangizdan. Davlat ortingizdan ergashib yursin, do'stlar arimasin kashonangizdan. Aziz kelin-kuyovlar, yana ham sizlarni tabriklash uchun so'z navbatini, tabrik navbatini kelinoyimizning onajonisi Ro'za opamizning ishkarlari Xurshida singlimizni davramizga so'zga chorlab qolamiz. Keling Xurshidaxon, so'z navbati, tabrik navbati Xurshidaxon singlimizga. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar deymiz. San'atkorlar so'z bilan sovg'alarni topshirib qo'yamiz. Ro'za opa bir kelasizmi? Ro'za opamiz, sizni ham davramizga taklif etamiz. Marhamat. Azizlar, yana tabrik so'zini kelinoyimizning akajonlari Faxriddin hamda Husniddin akalarni davramizga taklif etamiz. So'z navbati akajonlarga. Soy suyu jimmiri jimmiri, soyalar etmas qimmiri. Sen singlingga baxt tila. Faxriddinjon, Husniddinjon akalari bir umr deb akalari hamda yangalarini davramizga so'zga chorlab qolamiz. Kelingizlar. Kelinoyimizning akajonlari, yangajonlari, so'z navbati tabrik navbati sizlarga. Aziza singlim, tug'ilgan kuning qutlug' bo'lsin. Yoshing uzun, umring uzoq bo'lsin. Kuyov bilan qo'shakar, baxtli bo'ling. Birinchi kayinsinglim Aziza, kayinsinglim emas, menga singil bo'lgan, hamisha arqamda dastakchi bo'lgan. Kuyovimiz Behruz. Oldinda kayinsinglimni tug'ilgan kuni bilan qutlayman. Tug'ilgan kuningiz qutlug' bo'lsin. Yoshimiz uzun, umrimiz uzoq bo'lsin, nasib bo'lsa kuyovimiz bilan qo'sha qarib, baxtli bo'lingizlar. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Nasib bo'lsa hayotlaringiz ham tortdek shirin bo'lib, borgan joyingizga balday botib keting. Baxtli bo'lingizlar. Assalomu alaykum. Singlim, tug'ilgan kuning bilan. Mani singlim kutgan kun va baxt kuni. Hamisha baxtli bo'l. Kuyov bilan inshaalloh hamisha yüzlerin tabassumda olsun. Yana bir marta baxt kuning bilan tabriklayman. Ham tug'ilgan kuning bilan yoshing uzoq bo'lsin. Inshaalloh nima orzu qilgan bo'lsang, hamisha yetib. Поздравляю. Kayinsinglim Aziza, birinchi bilan tug'ilgan kuningiz bilan qutlayman. Umringiz uzoq, joningiz sog' bo'lsin. Nasib bo'lsa kuyov bilan bir umr qo'sha qarib. Baxtli bo'lingizlar. Nima niyat orzularingiz yetib yuringizlar. Kardeşim, bugün baht toyum. Mutluluklar her zaman olsun da. Bütün dünyadaki mutluluklar hepsini senin üzerine diliyorum. Damatlar her zaman Allah'ım sizlerle yastıkta kocatsın. Doğum günün kutlu olsun. İnşallah seneye kardeşim bir tane istersek o günlerin düğünlerini kutlamak nasip etsin de bize hepimize. Ömrünüz uzak olsun güzel kardeşim. Sog' bo'lingizlar akajonlari, yangajonlari. Doimo Azizaxonning yaxshi kunlarini, to'ylarini ko'rib yurish sizlarga nasib etsin deymiz. San'atkorlar so'z bilan akajonlar, yangajonlar nomida tayyorlangan sovg'alarni topshirib qo'yamiz. Oltin uzuklari, oltin tishkalari muborak bo'lsin. Qasrga bo'lsin azizlari. So'z navbati sizga. Assalomu alaykum. Uzoqdan va yaqindan kelgan mehmonlar. Bugun jiyanim Behruz Aziza, kelinimiz Azizani to'yida o'tiribmiz. Hammamizga jon sog'lik, uzoq umr tilaymiz. Shodigul ammamning o'rtog'i taklif qilamiz, singillarining, aka ukalarining otidan podarkamiz bor. Sog' bo'ling, salomat bo'ling Asal xonim. To'y egalarini davramizga taklif etamiz. Sovg'alarni topshirib qo'yamiz. Mana. Bekzod ukasi nomidan, Bekzod nomidan, amakisi nomidan ham 10 ta futbolka. Kelinoyimizning akajonisi Husniddin ukamizning do'stlari Sherzod oshnasidan 100 lira priz hamda Rustam Chopon akamizdan ham $10 prizimiz bor. Davramizga o'yinchilarimizni taklif etamiz. Hozir onalar haqida qo'shiqlar yangraydi. Bormikan dunyoda ota-onadek shirin so'zi, otalar, onalar quyosh bo'lsa, farzandlarimiz bo'lsin yulduz deymiz. Ota-onalarimiz uchun chiroyli qarsaklar bilan qo'shiqlar yangratamiz azizlar. Bugun to'yimda Azizlar, yana shunday ajoyib prizlardan ko'rganimizning otasining, Xushvar akamizning bojasi Xoliboy bojasi nomidan ham 100 lira davramiz o'yinchilariga prizga tashlandi. Sog' bo'ling, bojasi, salomat bo'ling. Sizga ham shunday yaxshi kunlar, to'ylar nasib etsin deymiz. Endi esa davramiz o'yinchilarini prizlarga chorlab qolamiz. Lola singlimiz, Go'zal, Manzuraxon, Bag'digul, Asal, Feruza, Minglixon, Dilbar, Nasiba singillarimiz. Kelingizlar davramizga, prizlar sizlar uchun bo'lsin. Lola, Go'zal, Manzura, Bag'digul, Asal, Feruza, Minglixon, Dilbar, Nasibaxon. Azizlar, yana shunday ajoyib prizlarimiz Kelinboyimizning Husniddin akasining do'sti oshnasi nomidan Sherzod oshnasidan 100 lira prizimiz bor. Eng chiroyli o'yinchilarimizga taqdim etib qolamiz. Yana shunday o'yinchilarimiz Rashid ukamiz, Ramazon, Adil, Panja, Suyun, Oybek, Avaz, Nuroli ukalarimiz. Kelingizlar xizmatkorlari, sizlar uchun ham ajoyib prizlarimiz bor. O'ynab olingizlar. Rashid, Ramazon, Adil, Panja, Suyun, Oybek, Avaz, Nuroli xizmatkorlar. Kelingizlar prizlaringizni olingizlar. Hop. Do'stlari, do'stim ko'p dema, do'st ko'plik qilmaydi. Hammasi ham har joyda do'stlik qilmaydi. Chin do'stlar ayrilmaydi, dushman deb qayrilmaydi, yomon so'zlar aytmaydi, chin do'stini sotmaydigan ajoyib do'stlarimizni davramizga taklif etamiz. Rustam do'sti, Daston, Zakir, Farruh, Musulmonqul, Farruh yana hamda Boynas hamda Suhrob ukalarimiz. Kelingizlar, o'ynab olingizlar yigitlarimiz. Prizlar sizlar uchun bo'lsin. Topshirib qo'yamiz opajonimiz prizlarimizni. Yigitlarimiz uchun. Rustam Daston, Zakir, Musulmonqul, Farruh. San'atkorlarimizga beramiz. Go'zal osmonlarga qo'shig'im qo'shib, Shahzamonjon kuylaydi bearmon. To'ylarda jo'sh urib qo'shiqlar bilan, qo'shiqdan mast etar sizni bearmon. Sho'x-sho'x qo'shiqlari bilan qalbingizdan joy olar hamon. Jonli ijrolari bilan Shahzamonjon Ochilov kuylaydi bearmon. Yayramoqda kuy navo, ohanglari dilrabo. Uyalishib o'tirmang azizlar, davramizga. We'll be right back. Geceler ah geceler, sana yetemem bütün geceler. Geceler geceler vay geceler, sensiz yaşam olmaz aydın geceler. Geceler geceler ah geceler, bana azaplarını ve düşünceler. Geceler geceler vay geceler, sensiz yaşam olmaz aydın geceler. тебя. Давай выходи за меня. Тик-так, вай, познакомимся давай. Парни виски наливай. Когда есть карачай, пробуем давай. Давай я прям калай. Ай, девушка, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя. Давай выходи за меня. Ай-яй-яй-яй, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя. Давай выходи за меня. Keyfiyetini götürüp lezgini şuhra çalın. Keyfiyetini götürüp lezgini şuhra çalın. Aman aman oynama, lezgi çalın oynama. Aman aman oynama, lezgi çalın oynama. Oynamanın kalmasın, devrimizde oynama. Oynamadan oynatın, Geceler, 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 vay geceler. Sensiz yaşam olmaz aydın geceler. Geceler, geceler, ah geceler. Bana azaplanır her düşünceler. Geceler, geceler, vay geceler. Sensiz yaşam olmaz aydın geceler. Divana, divana, buldum divana. Meni tashlab ketding Dubay Irana. Hayrana, hayrana, kaldım hayrana. İran Dubaylarda buldum sana. Geceler, geceler, ah geceler. Bana azaplanır her düşünceler. Geceler, geceler, vay geceler. Sensiz yaşam olmaz artık geceler. Karışlar, karışlar, mutlu karışlar. Seni oylayıp ağrıdı başlar. Ahır aydı fayda bu yürüyüşlerden. Sen bilen etelir yarışlar. Geceler, geceler, ah geceler. Bana azaplanır her düşünceler. Geceler, geceler, vay geceler. Sensiz yaşam olmaz aydın geceler. Barakalla deymiz do'stlarimiz. Barakalla barcha o'yinchilarimiz, oyoqlaringizga, qo'llaringizga sog'lik tilab qolamiz. Ilohim kelin-kuyov yashasin inoq, sevgilari doim bor bo'lsin. Ming yil surib sevgi gashtini, biri kampir, biri chol bo'lsin. Avval yoshda, keyin boshda ham muhabbatdan yonsin ko'zlari. O'g'illari to'rtta bo'lsin u, to'rtta bo'lsin, yana qizlari deb yaxshi tilaklar tilab qolamiz azizlar. Shunday ekan, davramiz o'yinchilarini yana ham prizlarga chorlab qolsak azizlar. Kelinoyimizning Husniddin akasining do'sti Sherzod akamizni, kelinoyimizning Sherzod amakisini Bahodir akamizni hamda Sulton ukalarimiz davramiz sizlar uchun bo'lsin. Prizlaringizni o'ynab olingizlar. Sulton, Sherzod kelinimizning amakisi, Sherzod Husniddin akamizning do'sti hamda Bahodir ukalarimiz uchun 100 lira prizimiz bor. O'ynab olingizlar. Hop. Azizlar, endi esa kelin-kuyovlarimizni davramizga taklif etamizda so'z navbatini do'stlarimizga beramiz. Kelingizlar, kelin-kuyovlar, davramiz sizlarni kutmoqda. Chaman sarvi bo'ldi qadning niholi, yasman otadir zulfning shamoli. Boshingdan to oyoq baxtga urading, ko'zni qamashtirgay oydek jamoling. Hayotingning oppoq subhi muborak, kelinchakning baxtiyor husni muborak. Bu uyda falak yoz chirog'i bo'l seni. Yaxshi yomon kunda bir tog'i bo'l seni. Lutfi nazokatning vafo bobida yoringning yarashgani hamrohi bo'l seni. Marhamat kelganlar, davramiz sizlarni kutmoqda. Azizlar, Rustam Cho'pon akamiz nomidan qo'yilgan $10 prizimizni kelin-kuyovlarga taqdim etamiz. Albatta, $10 prizimiz kelin-kuyovlar uchun bo'lsin. Rustam Cho'pon nomidan qo'yilgan prizimiz. Marhamat. Opajonim berib kelin-kuyovlarga. Rustam Cho'pon nomidan $10 prizimiz kelin-kuyovlarga. Do'stlik o'zi bir shisha, sinsa aslo tuzalmas. Do'stligingiz chin bo'lsa, uni hech kim buzolmas deb so'z navbatini do'stlarga, guvohlarga beramiz. Kelin-kuyovlarimizning dugonajonisi, so'z navbati sizga. Sog' bo'ling. San'atkorlar so'z bilan kelmamizning dugonasi nomidan tayyorlangan sovg'alarni topshirib qo'yamiz. Kelin-kuyovlar. Sog' bo'ling, do'stlar, bo'lsin. Do'stlar, kelin-kuyovlar, yaqinlar. Kelin-kuyovlar, yaqinlar. Yana so'z navbatini tabrik navbatini keltiramizning do'stlariga beramiz. Kelinglar, do'stlar. Dunyomizda 5 kunlik, unga yolg'on ne kerak? Moli dunyo bir pullik, mehr istaydi yurak. Yolg'izlik xos Allohga, bandaga bir juft kerak. Yaxshi yomon kuningda shunday ajoyib do'st kerak deb so'z navbatini keltiramizning do'stlariga beramiz. Kelinglar. Assalomu alaykum uzoqdan va yaqindan kelganlar, mezbonlar, mezbonlar. Bugun oshlarning to'yida kelganlar vaqtini boshlab, qo'shqonlar boshlagan. Endigacha nasib sochda 5 ta o'tirishdi. Oshlar ko'rka! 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 Oshlar Turkmanistonning otlaridan ko'rka! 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 Rossiyadan yurgan Ramazon oshlarimizni ko'rka! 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 Bol bo'lsin, baxt bo'lsin, mol bo'lsin, bo'lsin, joni sog', salomat, to'ylar muborak bo'lsin. San'atkorlar chiroyli so'z bo'lsin, do'stlar nomidan tayyorlagan sovg'alarni topshirib qo'yamiz. Marhamat do'stlar. Do'stligingiz abadiy bo'lsin. Kelin-kuyovlar ataylangani shirinliklar davramizga keltirilsin. Kelin-kuyovlar bir-biriga shunday shirinliklar kabi asalday bo'lib bir-birlariga mehr qo'yganlari rost bo'lsin deymiz. Baxtingiz shirinliklar kabi go'zal taomlari kabi shirin bo'lsin deymiz azizlarim. Shunday ekan shirinliklarni kesib qo'yamiz davramizga. Kelin-kuyovlarning onajonlari, sizlarni ham taqdim etamiz. Kelingizlar onajonlari, kelin-kuyovlarning akajonlari, onajonlari, kelingizlar davramizga. Dunyolarga olishmasman bor jahonim, Alloh menga berib qo'ygan sayabonim. Yo'lingizga gul topolmay halak jonim, sizni qanday quvontiray onajonim, to'ylar qilib sevintiray otajonim. Ulug'laysiz har lahzada nomimizni, ilim ichra ardoqlaysiz shonimizni, butun qilib o'stirdingiz nonimizni. Sizni qanday quvontiray onajonim, to'ylar qilib sevintiray otajonim. Ota-onalarimiz chiroyli qarsaklar bo'lsin azizlari. Baxtimizga omon bo'lsin, sog' bo'lsin azizlari. Aziz kelin-kuyovlari, men sizlarga tilayman olam olam baxt. Baxtdan qochib omadga qoqiling. Omad so'qmoqlarida yurib, charchaganingizda mehr chashmalaridan suv ichib, baxtli hayot kechiringizlar. Mog'donni elida man baxtliman degan kishilar sizning baxtingizga havas bilan qarasin. Baxtli bo'lingizlar kelin-kuyovlari. Qarsaklar bo'lsin kelin-kuyovlar uchun. Baxt tilaymiz. Baxtning gullariga ko'milib yashang, sevgi sharobiga cho'milib yashang. Siz shunday yashang, baxtli yashang. Doimo bir-biringizni sevib, sevilib yashang. Shunday ekan do'stlarimiz, shampanskilar bilan sizlarni ham davramizga taklif etamiz. Do'stlarimiz, shampanskilarni ochamiz do'stlari. Bugun Azizaxon kelinimizning tavallud topgan tug'ilgan kunlari. Kelinoyimizni baxt to'yi bilan hamda tavallud ayyomlari, tug'ilgan kunlari bilan ham qutlab qo'yamiz. Tug'ilgan kunlari, to'ylar muborak bo'lsin kelinoyimiz. Mana shunday ajoyib kuningizda tug'ilgan kuningiz ham belgilanar ekan. Albatta, eng bir baxtli qizlarning birisiz deb aytib bilamiz. Baxtli bo'lingizlar. Shampanskilarni qo'yamiz do'stlarimiz. Bu kun uchun ichamiz do'stlar. Qayg'u-g'amdan kechamiz do'stlari. Shunday go'zal davrada shampanskiy ochamiz do'stlari. Qani oling, ichamiz do'stlari. Bugungi shod kunimiz uchun, istiqolar tinimiz uchun, bu ajoyib kunimiz uchun shampanskiy ochamiz do'stlari. Do'stlari, qani oling, ichamiz do'stlari. Ko'taring do'stlarim ushbu qadahni. Qadahlar jarangi yulduzga yetsin. Yulduz ham qo'shilib to'y kechamizga. Baxt visol kechalaringiz yana bir bora muborak bo'lsin. Ko'taring do'stlarim ushbu qadahni. Dunyoda kuyotiramiz borligi uchun. Ko'taring do'stlarim billur qadahni. Kelinoyimizning sog'lig'i uchun. Ko'taring do'stlarim ushbu qadahni. Dunyoda sevgining borligi uchun. Ko'taring do'stlarim ushbu qadahni. Shunday ajoyib do'stlarimizning sog'lig'i uchun. Do'stlar uchun qarsaklar bo'lsin. Barakalla do'stlarim. Mog'dorli elimizning yigitlari uchun qarsaklar bo'lsin. Erkak so'zi 5 harfdan iboratdir. Har bir harfi mardlik uchun hijolatdir. Erkaklar bor, erkak deyishga hijolatdir. Keng bo'lsin imkoniyat, keng bo'lsin. Erkak boshi tog'lar bilan teng bo'lsin. Yuragida sevgi bo'lsin, dard bo'lsin. Yigitlarimiz Mog'donining yigitlariday mard bo'lsin. Barakalla, mard yigitlarni uchun qarsalar chalamiz. Endi albatta kelin-kuyovlarga adaylangan baxt uzuklarini, nikoh uzuklarini taqib qo'yamiz. San'atkorlar chiroyli soz bilan baxt uzuk, nikoh uzuklari sizniki bo'lsin deymiz. Oppoq libos ichida hur bo'libsan kelinchak, nurli kecha ichida nur bo'libsan kelinchak. Visol qo'shig'ini bitganda qalami, xonanda kuylasin sidq vafoni. Do'sti qadrdonlar bo'ling bu oqshomi, nikoh kechasining aziz mehmoni. Nikoh uzuklariga munosib kelin-kuyov bo'lingizlar. Baxtli bo'lingizlar kelin-kuyovlari. Qarsaklar bo'lsin nikoh uzuklari uchun. Nikoh uzuklari muborak bo'lsin kelin-kuyovlar. Barakallah. Sog' bo'linglar. Baxtli bo'linglar. Hammajonlar, yangajonlar, nikoh uzuklarini kesib qo'yamiz. Kelin-kuyovlarga baxt tilab qolamiz. Baxtingiz juda go'zal bo'lsin. Yaratganning o'zi sizga doimo bir umrga madadkor bo'lsin. Sizning ezgulikka intilgan qalbingiz hech qachon zavol ko'rmasin. Barakallah, sog' bo'ling, salomat bo'linglar. Azizlar, davrani kengroq olsak, kelin-kuyovlarimizni davramizga va soziga, baxt soziga chorlab qolsak. Marhamat, davrani kengroq olamiz do'stlarimiz. Kelin-kuyovlar uchun vals sozi yangraydi. İltimos'i bo'yicha muborak bor qilamiz. Kuyov jigitimizning ukasini Da'vat qilamiz, kuchli qo'shiqlarimizni. Barakalla do'stlarimiz, barakalla to'yga barcha aziz mehmon mezbonjonlar, sog' bo'lingizlar, oyoqlaringizga sog'liq tilab qolamiz. Duolarga ochib gaplarni, sizdan so'rab tilla taxlarni, yaratgandan so'rab baxtlarni. Bugungi kun ko'nglingiz to'lsin, baxt visol kechangiz yana bir bora muborak bo'lsin. Osmonlarni o'psin mag'rur boshingiz, baxtlar ummonida to'lib toshingiz. Muborak bo'lsin bugungi baxt to'yingiz. Bu she'rim sovg'aning eng zo'ri bo'lsin. Baxt visol kechalaringiz yana bir bora muborak bo'lsin deymiz-da. Kelin-kuyovlar uchun chiroyli duo berib qo'yish uchun so'z navbatini yana ham Azzam akamizga beramiz. Keling Azzam tog'ajonisi, kelin-kuyovlar uchun chiroyli duo berishingizni iltimos qilamiz. Baxt qasrini ko'rmoq bo'lsang, omad yo'lga yo'llasin. O'tib ketgan bobolarning pok ruhlari qo'llasin. Sizni ko'rib do'stlari doim havas bilan qarasin. Har qadamda yomon ko'zdan Alloh o'zi asrasin deymiz-da. Kelin-kuyovlarimizni davramizga qarab turishlarini iltimos qilamiz. Kelin-kuyovlar orqaga yuringizdan xohish. So'z navbati Azzam tog'asiga. Duo berib qo'yasiz, marhamat. Şu ciğerim bilan, kelinim ham nasib bo'lsa, qo'sha qarisin, o'g'li qizli bo'lsin, nasib bo'lsa. Endigi yil jiyanlarning kelinchilari to'ylarda o'tiraylik nasib bo'lsa. Xudo jalla Allohjon. Hamisha opam bilan teyzamning uyi to'yxona bo'lsin. Xudochilik 1000 yillik bo'lsin nasib bo'lsa. Rahmat sizlarga ham to'yga kelganingiz uchun. To'yimizni ham yakunlaymiz. Amin. Sog' bo'ling, tog'ajon, sizga ham hurmat salomat tilaymiz. Ilohim jiyanlaringizning doim to'ylarida xizmatda bo'lganingizlar. Otangni ardoqla, onangni asra. Joningning chiroyi bolangni asra. Xastasan ichki yurib nolangni asra. Bir kunda bir marta otam, onam deb yashang. Baxtli bo'lingizlar, kelin-kuyovlar deymiz. Kelinayimizni davramizga olsak-da, qo'llariga gullarni bergan holda san'atkorlar soz bilan gul otish bazmini kechamiz. O'ylamagan bo'ydoq yigit qizlarimiz kelinayimizning oxirgi otishlarini iltimos qilamiz. Do'stlar, gullarni beraylik kelinayimizning qo'llariga. Gul otish bazmi. Bo'ydoq yigitlarimiz, qizlarimiz kelingizlar. To'y navbati kimniki bilib olamiz. Marhamat, san'atkorlar soz bilan bo'ydoqlar va boshqalar qaytimizlar o'tadi. Bo'ydoq yigit qizlari. Tayyormisizlar? Qani? Endi to'y navbati kimniki? Ramazon oyidan so'ng bo'ladigan to'yimizni bilib olamiz. 1 2 3. Hamma. Barakallah. Hop, o'ylamaganlar. Ana, o'sha yigitlarimiz to'y navbati bo'lsa ketamiz. Sovunchi. Sizga ham shunday yaxshi yigitlar nasib etsin, nasib bo'lsa to'ylaringizda xizmatda bo'lib beraylik. To'yga turgan barcha aziz mehmon mezbonlarga esa xayrli oqshomlar tilaymiz. Yetib kelayotgan Ramazon bayramlaringiz, Navro'z bayramlaringiz ham muborak bo'lsin deymiz. Yanagi to'ylarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz-da. Bir qo'shiq samara kelin-kuyovlarimizni yor-yor bilan baxtli xonadonlarga kuzatib qo'yamiz. Barchalaringizga xayrli oqshomlar tilaymiz azizlar. Barakalla, Ramazon. Gülüyorum. To'y bo'lsin, to'ylari muborak bo'lsin. Kelin